Toshkent davlat pedagogika universitetida kasbiy ijodiy imtihonlar davom etmoqda. Abituriyentlar ularda o'z mahoratlarini namoyish etmoqda. Universitetning tasviriy san'at va muhandislik grafikasi, musiqiy ta'lim, jismoniy madaniyat yo'nalishlariga hujjat topshirgan abituriyentlar uchun kasbiy ijodiy imtihonlar boshlandi. Ularda talabgorlarning tanlagan yo'nalishi bo'yicha bilimi, iqtidori, salohiyati sinovdan o'tkazilyapti. Meni orzuyim o'qituvchi bo'lish. Shu sababdan Nizomiy davlat pedagogika universitetini tanladim va bundan juda ham xursandman. Hozirgi imtihonlarimga ham o'zim tayyorlagan holda yaxshi topshirdim degan umiddaman. Imtihonlar o'tkazilishining xolis va shaffofligi ta'minlanmoqda. Har bir imtihon o'tkazish joyi kuzatuv kameralari bilan jihozlangan. Ota-onalar uchun mazkur jarayonni internetdagi maxsus havola orqali onlayn kuzatish imkoniyati yaratilgan. Kasbiy imtihonlar karantin qoidalariga rioya qilingan holda tashkil etildi. Ma'lumot o'rinda bu yil universitetning tasviriy san'at va muhandislik grafikasi yo'nalishiga 268 nafar, musiqiy ta'limga 184 nafar, jismoniy madaniyat yo'nalishiga esa 945 nafar abituriyent hujjat topshirgan. Ularning 225 tasigagina talabalik nasib etadi. Imtihonlar joriy yilning 8 avgustiga qadar davom etadi.